بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان ayı rozasını tutmakni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyini kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salovat va durudlar bo'lsin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, muborak Ramazon oyida o'tkazayotgan ruhiy tarbiya, qalb pokligi, axloq sayqali mavzusidagi suhbatlarimizni davom ettiramiz. Kechagi suhbatimizda qorin va farj shahvati balolarini nimalardan iborat ekanligi va ularni sindirish, jilovlash, halol va foydali yo'lga yo'llash uslublari qanday bo'lishi to'g'risida gap so'z ochdik. Bugungi suhbatda til ofatlari haqida. Insonni tilidan o'ziga keladigan zararlar va ularni qanday qilib muolaja qilish kerakligida haqida Alloh taolodan yordam so'ragan holimizda qo'ldan kelganicha suhbat yuritamiz. Hayvon so'zi hayot so'zidan olingan. Ikkovi ham arabcha. Hayoti bor mahluqni hayvon deyiladi. Bizda jonivor ham deyiladi. Ya'ni joni bor degani. Hayoti bor narsa hayvon bo'ladigan bo'lsa deydi ulamolar, inson ham hayvon. Chunki uni ham joni bor, uni ham hayoti bor. Lekin bizda insonni hayvon desa achchig'i chiqadi. Mani deydi pastga uryapti, odamlik darajasidan tushiryapti. Demak, turli hayvonlarga o'xshatyapti degan tushuncha bo'ladi. Shuning uchun insonni hayvon deganda notiq so'zini qo'shib ishlatiladi. Notiq hayvon, hayvon notiq desa inson tushuniladi. Chunki boshqa hayvonlardan, ya'ni hayoti bor jonzotlardan farqli o'laroq inson nutq qobiliyatiga ega. Alloh taolo bergan buyuk bir ne'mat sifatida nutq insonni boshqa hayvonlardan ajratib turadigan omilga aylangan. Boshqa jonzotlar, hayvonlar bilan inson ko'p jihatlardan mushtarak. Bir qancha sohalarda bir-birlariga o'xshash sherik. Misol uchun, ovqatga hojati borlikda. Insonni ham qorni ochadi, hayvonni ham qorni ochadi. Inson ham ko'radi, hayvon ham ko'radi. Inson ham eshitadi, hayvon ham eshitadi. Insonni ham qon aylanish, demak, silsilasi, sistemasi bor. Demak, hayvonniki ham bor. Insonni ham jinsga qiziqishi bor, hayvonda ham shu bor. Ana shuni ustidan u ham bola ko'paytiradi, bu ham bola ko'paytiradi. Demak, ko'p narsalari bir-biriga o'xshash. Lekin o'xshamaydigan tarafi aynan inson nutq qilishidadir. Tili bilan gapirish xususiyati insonni boshqa jonzotlardan ajratib turadigan omil hisoblanadi. Bas shundoq ekan, nutq qobiliyati nimaga bog'liq? Nutq qobiliyati aql va idrok qilishga bog'liq. Demak, inson nutq ne'mati tufayli boshqa jonzotlardan aqlini ishlatish va idrok qilish qobiliyatini ham ziyoda qilgan.
Ana endi aql, idrok, nutq bilan inson bir narsalarni ajratadigan bo'ladi. Ana yaxshini yomondan, yomonni yaxshidan, foydalini zararlidan, zararlini foydalidan ajratish qobiliyatiga ega bo'lib turib, unisini yoki bunisini tanlaydigan bo'lsa, bu endi insonning irodasi bo'ladi. Ko'zi bilan ko'rib, aqli ishlab, nutq qilib, mana u yaxshi deb tanlaydi, yo bu deb tanlaydi. Ana bu yerda insonda iroda ham ajralib chiqadi. Boshqa hayvonlarda mana shu xususiyatlar yo'q. Inson o'z irodasi bilan yaxshi narsalarni tanlash va qilish, yomon narsalarni iroda qilish va ularni ham amalga oshirish imkoniyatiga ega. Ana inson mana shu yerda mas'ul. Aqlini ishlatib bir narsani ixtiyor qildi. Yaxshi narsani ixtiyor qilsa savob oladi. Yomon narsani ixtiyor qilsa jazo oladi va gunohga qoladi. Mana shu insonni hisob kitobiga olib boradigan narsa. Shu boisdan inson o'zining bu ishlaridan javobgar hisoblanadi. Shuning uchun inson aqlini peshlash, ixtiyorini yaxshi qilish borasida Alloh taoloning yordamiga muhtoj bo'ladi. Bu yordamni Alloh taolo diniy ta'limot orqali berib, insonni aqlini peshlashga aytadi. Bu yaxshi, bu yomon. Buni qilsang savob beraman, buni qilsang jazoini beraman deb hamma narsasini aytib qo'yadi. Ana endi inson o'shunga yursa, Allohning aytganini qilsa, yaxshi inson bo'ladi. Uni hamma tarafi, demak, mukofotga, darajatlarga, yaxshi bir holatlarga sazovor bo'ladi. Yomon bo'lsa, yomonligiga yarasha jazosini oladi, do'zaxga tushadi. Inson o'z aqli, idroki, ixtiyori, nutqi bilan demak, kamolatga erishish imkoniga ega bo'ladi. Hali irodani yaxshi va yomon dedik. Endi kamolatga yetishish ham ikki xil bo'ladi. Ma'naviy jihatdan, amaliy jihatdan. Ma'naviy jihatdan kamolatga yetish turli ilmlarni egallash bilan bo'ladi. O'rganadi, yodlaydi, tatbiq qiladi, ilmni o'rganadi. Amaliy kamolat esa o'sha bilgan narsalarini o'zida mujassam qilib, xulqini go'zal qilish bilan bo'ladi. Bilgan ilmini muomalaga tashlab, bu dunyodagi barcha narsalar bilan bo'lgan muomalasini go'zal qilishga o'tgan inson amaliy, demak, kamolatga erishgan bo'ladi. Ilmi bo'lsa, juda ko'p kitoblarni yodlab olgan, katta-katta ilmiy kashfiyotlarni biladi, qilish qo'lidan keladi, lekin axloqi yo'q, uni odam o'rnida hech kim ko'rmaydi. Shuning uchun xalqimizda gap borki, olim bo'lma, odam bo'l. Ilmlarni rosa o'rgangan, ximiyoviy reaksiyalarni yodlab olgan, fizikani oxirigacha yetib olgan, bitta odamga salom berishni bilmaydi. Besh chaqali xayriya ehson qilish umuman xayoliga sig'maydi. Qana qilib deydi, besh tiyinni birovga berishim kerak ekanman deydi. Birov beryapsa, mana uni qara, o'zi topgan pulini birovga beryapti, bu jinni bo'lgan deydi. O'zi alidaqa fan doktoridir yo qandaydir nimalarga erishgan. Lekin amaliy kamolatga erishmaganligi uchun, axloqi bo'lmaganligi uchun, diniy tarbiya olmaganligi uchun bunaqa narsalarni odam mutlaqo tushuna olmaydi. Bu ishlarni yo'lga qo'yishda Islom dini barcha choralarni ko'rib, insonni axloqini va nutq qiluvchi hayvon sifatida nutqini go'zallashtirishni choralarini ko'rgan. Ana asosan insonni tilidan ko'p ofat kelishi bor. Shuni Islomda hammasini yomonligini bayon qilinadi va ulardan chetlanish yo'llari o'rgatiladi. Tilni balosidan, ofatidan saqlanish uchun eng katta himoya uslubi inson o'z qadrini bilib jim turishidir.
Gapirdi, xatoga yo'l qo'yish ehtimoli ko'p. Keraksiz gap gunoh bo'lishi ayin. Demak, u ilojini boricha jim tursa, faqat o'ziga kerakli gaplarni gapirsa, savobli gaplarni gapirsa, ana shu odam najot topadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytganlar: "Man domina liya ma bayna rijlayhi va fakkayhi damintu lahul janna." Kimki deydilar Payg'ambar alayhisolatu vasallam, "Menga ikki oyog'ini orasidagi va ikki jag'ini orasidagi narsani kafolatini bersa yaxshilashni, men unga jannatni kafolatini beraman" degan. Ikki jag'ini orasidagi narsa degani tili degani. Tilini tiysa, yomon gap gapirmasa, iymon, e'tiqod, savob, faqat yaxshi gaplarni gapirishni menga kafolatini bersa, men unga jannatni kafolatini beraman deydilar Payg'ambar alayhisolatu vasallam. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Payg'ambarimiz bilan safarga chiqdim deydilar u kishi. Safarda yurib borib turib, ikkovimiz yolg'iz qolganimizda yonlariga yaqinlashdim-da, "Ey Allohning rasuli, menga jannatga ko'p kirgizadigan va do'zaxdan ko'p uzoqlashtiradigan narsani aytib bering" dedim. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam, "Allohga ibodat qilasan, u zotga shirk keltirmaysan, namozingni vaqtida o'qiysan, zakotingni berasan, ro'zangni tutasan, haj va farz bo'lganda ado qilasan" dedilar. Undan keyin aytdilarki, "Men senga yaxshiliklar eshigi nimada ekanligini aytib beraymi?" "Ha, aytib bering." U kishi aytdilarki, "Xo'p, ro'za ko'p narsalardan saqlovchidir", yana boshqa narsalarni aytdilar. Undan keyin "Men hamma ishlarni, umurtqa pog'onasi nimada ekanligini, o'rkachi avvali nimada ekanligini aytib beraymi" deb yana ko'p narsalarni aytib berdilar. Islomda asos bo'lgan narsalarni aytib turib, oxirida aytdilarki, "Men senga mana shularning hammasini moliki bo'lgan, ustida turgan narsani aytib beraymi" dedilar. "Aytib bering" dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam tillarini ko'rsatib, "Mana uni tiygin" dedilar. Ya'ni o'tganlarning hammasini ustida turadigan narsa deb turib, "Mana buni tiygin" dedilar. Shunda Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu, "Ey Allohning rasuli, tilimizdan chiqqan narsaga hali bizni hisob kitobimiz bo'ladimi? Gapirayotgan narsamizni hisob kitobi bo'ladimi?" dedi. "Ha, onang seni ko'kingni kiysin. Tushunmagan, bilib qo'ygin, odamlarni jahannamga yuz tuban qulatadigan, tumshug'i bilan qulatadigan narsa tilidir" dedilar. Ana til ofati qandoq buyuk ekanligini biz bilishimiz kerak. Shuning uchun bizni xalqimizda "har na kelsa boshingga tilingdan bil" degan maqol bor. Hamma narsa tildan keladi. Shuning uchun tilni nihoyatda ehtiyot qilish kerak. Endi tilni ehtiyot qilib, faqat yaxshi narsani gapirishni tushunib olgan bo'lsak, tildan keladigan zararlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, birinchisi befoyda gaplarni gapirish. Demak, befoyda gaplarni gapirish mo'min musulmon odamga hech qachon to'g'ri kelmaydi. Islom vaqtni qadrlaydigan din. Mo'min bandani har bir soniyasi, har bir daqiqasi qimmatli bo'lishi kerak va unga sarmoya keltirish kerak, foyda keltirish kerak, oxiratni foydasini keltirish kerak. Behuda gap ana shu qimmatbaho sarmoyani behuda, bema'ni, hech qanday manfaatsiz sarflashdan iborat bo'ladi. Mashoyixlarimiz aytadilarki, Allohning zikrini qo'yib behuda gap bilan mashg'ullangan odam, shug'ullangan odam javharini qo'yib-qo'yib tezakni olgan bilan barobar deydi. Bitta katta
gavharını koyup koyupdi. Dünyada en kımmat baha taş. Bu yağıga bir tezeyini koyup koyupdi. Ayet yaptı. Subhanallah desen tarazin sevapke toledi. Velhamdülillahi vallahu akbar desen Osman bilen yerini orası senin sevabinge toledi. Bu mana şu gavhar. Mana o behuda gap. Allah'ın zikrini kımay, faydasız gapını gapırıp oturgan gel dese, bopti maşını olamandır, tezeyini olamandan barı var eken. Ana şu manada, demek Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan çok güne hadisler kelgen, maşhur hadislerde etediler ki, min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. İnsanlı İslam'ın güzelliği özüge bir fayda bulgen narsanı terk etişi de durur dediler. Aynen bana bir fayda geplerini özüge hem fayda vermeydi. Koşunusu geyem, ailesi geyem, yurtu geyem, insaniyet geyem, hiç kanaka fayda yok. Bekar lakkılla oturadı halas. Vaktini kesedi. Ana şu narsanı terk eden adamını demek İslam'ı güzel adam dese bularak. Bana şu hadis-i şerifini, yani ki min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi hadisini muhaddis ulamalar, başka ulamalar cemlenip İslam'ın madarı bulgan tört hadisten biri şu degen. İmam-ı Şafii etkiler şu tört de hadisten başka Resulullah hadis etmeseler hem dünyaya yeter idi, yırtıp atıp kalar idi degenler. Absuz ki biz Müslümanlar bunlar seni bilmeyiniz. Şuna kadar hadis varlığını hem kopumuz bilmeyiniz. Demek biz ne arkadaşımız gereken, özümüz üçün bir fayda bugün derselerden, hususen bir fayda yap sözlerden, manfaatsiz sohbetlerden özümüzden apkı açıp, faydalı derselerden özümüzden uğruşumuz gereken, zikir, telavat-ı Kur'an, ilim, özümüzge, yurtumuzge, halkımızge, insaniyetke, bütün dünyaya faydalı bugün derselerle meşgul buluşumuz gereken. Hazreti Umar radıyallahu anh ayet ediler ki Men kathura kelamuhu kathura sakatuhu. Kim ne yapıp köpeyse hatası köpeyedi. Çünkü köp yapın içinde hata çıkardı da. Hatası köpeyi bara uğradı. Yani bu nerseni nihayette ihtiyatlı bilen biz düşünüşümüz gereken. Başka bir rivayette ediledi ki Men samate fakat neca. Kim cim turuşunu özüge lazım tutsa necatke erişedi deyledi. Ebu Sa'id radıyallahu anhudan kılıngan rivayette etiledi ki İzâ asbaha ibnu Âdeme qâlet a'zâuhu lillisâni ittaqillâhe fînâ in istakamta istakamna ve in i'vacajta i'vacajna. Adam balası tong arttırıp onundan tursa dediler. Ebu Sa'id'in Hudri radıyallahu anhu bütün azaları tilige yalvarıp yapışarken ey til sen bizim hakkımızda Hudadan kork. Bilip koy sen müstakim doğru olsan hemimiz doğru olamız. Sen egri olsan hemimiz egri olamız. Hakikat şu. Tilden bir ağız küfür sözü çıksa tamam bütün cesat küfürge eylenir. Tilden bir ağız iman sözü çıksa, cesat hemmesi imanı toledi. Bu nerseni biz yakşı düşünüşümüz gerek, bütün vücudumuz bilen anlayıp yetişimiz gerek ve aytayotgan her bir sözümüzün salmağını bilişimiz gerek. Ondan fakat özümüzde savab, fayda, manfaat alış için harekette buluşumuz gerek. Demek behuda sözlerden, gaplardan, sohbatlardan nihayette biz ihtiyat buluşumuz lazım olabı deken. İkinci afet, til afetlerden bu batıl sözler. Batıl sözler degen de günah buladegen esası yok sözler. Bunga ulamalar birinci derecede bemaze, yani ki cinsi alakaga, şunaka uyat işlerge taalluklu gaplarını gapirişine aydınladı. Ozu rast, gap rast. Lekin gapir bu muydu? Uyat gap. Hani
Bundan adam özünü tiyiş gerek eken. Bemaza, beadab, beşerim geplerden tiyiş gerek eken. Ondan keyin batıl sözlerini bir derecesi yukarılasa, ondan köre kettarağı uruş cancar. Bir-biri bilen cancar kılıç, tartışış, mani ki doğru sen neme bopsan deyiş manaları hem nihayetten atağırı. Cancar tartışu sözleri dinge taalluqli bosa dediler ulamalarımız. Bilgen kişi açığını aytıp bu gap bundaq cimboliler deyiş gerek. Dünyaga taalluqli bo'lib, pul talashmi, obro' talashmi, qandaydir o'tib ketgan bir balolarning talashmi bo'lib, bekor vaqtini o'tkazib, bir-birim bilan urush janjal qilayotgan bo'lsa, ikki taraf ham jim bo'lsin. Buni umuman foydasi yo'q narsasin bundan, deydi. Ana bu narsalarga ham biz hammamiz e'tibor berishimiz kerak ekan. Til ofatlaridan uchinchisi fahsh gaplar va so'kish. Fahsh gap deganda insonning sof tabiati eshitganda uyalib ketadigan gaplar. Sharmsiz gaplar. Ana shunaqa gaplarni fohisha bo'lsa to'xtatish kerak. Qur'onda bir necha oyatlarda Alloh taolo harrama robbiyal fawahisha ma zahara minha va ma batan. Uyat, sharmsiz narsalarni oshkorasini ham maxfiysini ham Alloh taolo harom qilgan. Gapirib bo'lmaydi. Mutlaq mumkin emas. Musulmon odam bu ishni qilmasligi kerak. Alloh aytgan, Qur'onda kelgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham aytganlar, mu'min musulmon odam fohisham mutafahhisham bo'lmaydi. Fohish degani fohisha ish qiluvchi. Mutafahhis fahsh gaplarni gapiruvchi. Mana shu, demak tildan kelyapti, bu ham tilni ofati. Shuni gapirsa gunoh bo'ladi, do'zaxga tushadi, oqibati yomon bo'ladi, axloqsiz bo'ladi. So'kishga kelsak, bu so'kish endi odamlarga azor berish, ko'pchilikni ma'naviy jihatdan jarohatlash, bizda gap bor, nima? Til jarohati, tig' jarohatidan o'tkir. Birovni so'kib yuragini, demak, xurujga chiqarib qo'yish bor. O'zidan ketib yiqilishlar bo'lyapti, qon bosimi oshib ketayotganlar bor, har xil narsalar bor. So'kish juda og'ir narsa. Ana turli so'kishlar bor. So'kishlarni ishlatib mu'min musulmonni so'kib, unga azor berish harom narsa. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Sababul muslimu fisqun va qitaluhu kufrun." Musulmon odamni so'kish fosiqlikdir. U bilan urushish kofirlikdir, dedilar. Fosiq degani din chizib qo'ygan chegaradan chiquvchi odam degani. Birov mu'min musulmon odamni so'ksa, din chizib qo'ygan chegaradan chiqqan bo'ladi. Dinni chegarasidan chiqqan odam yana o'zini yomonligida davom etaversa, kufrga yetib boradi, deydi ulamolar. Alloh o'zi saqlasin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam boshqa bir hadislarida mu'min musulmon odamni so'kkan odam halokat jari yoqasidagi shaxsdir, dedilar. Ya'ni halokat yoqasi jarining yoqasida turibdi ekan. Azgina oyog'i toysa ketadi. Jahannamga tushadi. Mana shu ma'noda siz bilan biz mu'min musulmonlar bir-birimizni so'kishdan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak, so'kmasligimiz kerak. Xush muomala bo'lishimiz kerak. So'kishni boshqalarga qo'yaversin. Musulmon bo'lsa, qilsa o'zlarining ishi. Lekin ularga ham nasihatimiz, biz erishgan baxtdan, saodatdan sizlar ham erishinglar, bir-biringizni so'kmanglar, yaxshi bo'lasizlar degan nasihatni qilamiz ularga. Xo'p, endi til ofatlaridan yana biri mazah. Mazah deganda hazil, kulgi uchun ba'zi bir gaplarni aytiladi. Lekin kimnidir ko'ngliga tegadigan gap bo'ladi.
o'zi rost gapu, lekin kimnidir sha'nini pastlatish, uni xijolat qilish ma'nosidagi harakat bo'ladi. Bu narsalarni ham shariatda harom qilingan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam safarga chiqdilar. Yurib-yurib borib bir yerga hamma tushdi. Odamlar yechinib, tahorat qilib, dam olishni boshlashdi. Shunda sahobiylardan birlari o'qdonlarini ham olib, kiyimini ustiga qo'yib ketgan ekan. Boshqa biri hazir qildi, sheriklariga hozir buni boplaymiz deb o'qdonni o'qlarini olib borib bir yerga bekitib qo'ydi. O'qdonning egasi hojatini chiqarib kelib, kiyimini oldida qarasa, o'qdon yo'q. O'qlari bilan u yoqqa qaradi, bu yoqqa qaradi, qo'rqib ketdi. Chunki safarga ketayotgan odam, urushda dushmandan yo'liqadigan odam quroli yo'qolib qoldi. Undan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'rib qolsalar, yana xijolatchilik katta. Qurolingni yo'qotib yuribsanmi degan ayib bo'ladi. Shundan bu odam juda qattiq qo'rqib ketdi. Qo'rqib u yoqqa yugurib, bu yoqqa yugurib, ovora bo'lib, kiyimlarining tagini uni buni qarab qoluvdi, ani bekitib qo'yganlar rasa mazza qilib kulishdi. Haligi odamni holatidan. Ular uni o'g'irlab qo'ymoqchi emas, boshqa emas, o'yin uchun, hazil uchun qilishdi. Hazil. Shunda Rasululloh chiqib qolib, "Ha, nimaga kulyapsizlar?" dedi. Ana u odam palanchini o'qdonini bekitib qo'yibdi bu kishi. Hozir u kelib izlab topolmayapti, shunga kulyapmiz. Dedilar Rasululloh undoq qilmanglar. Mo'min musulmon odamni bu tariqada demak, qo'rqitib xavfga solish durust emas, joiz emas dedilar. Mana shunga o'xshagan narsalardan demak, ehtiyot bo'lish kerak. Ashnaqa odamlarni mazah qilish ma'nosi, mo'min musulmonlarda bo'lmasligi kerak. Bunga juda ehtiyot bo'lish tavsiya qilinadi. Rasul akram alayhissalotu vassalom mana shu ma'noda yengil mutoyiba uchun hazillarni qilganlar. Misol uchun bir odam kelib, juda jiddiyat bilan shu safarga chiqish niyati borligi-yu, ulovi yo'qligini aytib, "Menga bitta ulov bersangiz, bir ulovga meni mindirsangiz" deydi arablarda shunaqa istiloh bor. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Bo'pti, seni tuyani bolasiga mindiramiz" dedilar. Haligi odam tuyani bolasi deganda yangi botaloqni tushunib, "Uni qanaqa qilib minaman men? Kichkinayu, bo'lmaydi-yu" deb qoldi. Shunda kulib, "Katta tuya ham tuyani bolasi bo'ladi" deganlar. Ya'ni katta tuyalarni ham, o'sha odamlarni ko'tarib yuradigan tuyani ham tuya tuqqan. Bu ham tuyani bolasi bo'ladi. Deganlar. Bir kampir kelib, "Ey Allohning rasuli, duo qiling, men bir jannatga kiray" deganlarda kampirlar jannatga kirmaydi deganlar. Haligi ayol yig'lab qolgan, dodvoy qilib. Shunda kulib, "Yo'q, kampir holida kirmaydi. Jannatga kirganda yosh, chiroyli bo'lib kiradi" deb hazillarini bildirganlar. Shunga o'xshash bir ayol kelib, "Mani erim bilasizmi, palon piston" deb erini to'g'risida gapirib qolganda, "Hali ko'zida oqi bor eringmi?" deganlar. Ayol hayron bo'lib qolganda, "Ha, men ko'zida oqi bo'ladi axir" deb yana hazillashayotganligini bildirganlar. Shunga o'xshagan, demak, sahobalarni bir oz ruhiyatini ko'tarish uchun hazillari bo'lgan, lekin Rasuli akram alayhissalotu vasallamning hazillari faqat haqda bo'lgan. U zoti va barakotni hazillarini 3 ta nimasi bor, imtiyozi bor. 3 ta ko'zga ko'ringan nuqtasi bor. Birinchisi faqat haq. Gapirgan gaplarida yolg'on yo'q. Hammasi haqiqat. Ikkinchisi nodir vaqtlarda bo'lgan, mana umrlari bo'yicha 5ta, 4ta hazil qilganlar, yoki 6ta bo'lsin, yoki 7ta bo'lsin. Uchinchisi u zoti va barakot alayhissalotu vasallamning hazillari qari kishilarga, yosh bolalarga, ayollarga bo'lgan. Odatda ular shunaqa hazirga muhtoj kishilar bo'ladi. Mana shu ma'noda, demak, haq gapirib bir oz hazir mutoyiba bo'lsa bo'ladi, lekin birovni qo'rqitadigan, birovni xijolatga soladigan, birovni boshqalarning oldida uyaltirib qo'yadigan ma'nodagi mazahlar bo'lmaydi, durust emas. Buni, demak, shariatda man qilingan. Endi shu hazilni yuqori salbiy ma'nosi masxara deyiladi. Istehzo va masxara.
masxara deganda gapni asosi yo'q deb baholash, ishni umuman hech narsaga arzimaydi deb baholash uchun qilingan xatti-harakat bo'ladi. Masxara gap bilan, imo ishora bilan ko'zini qisib yoki bir kamchiligi bor odamni kamchiligini ko'rsatadigan oyog'ini osatibmi, boshqa qilib xatti-harakat bilan ham masxara qilish mumkin. Yoki yana shunga o'xshagan boshqa bir uslublar bilan bir odamni sha'nini tushirish, uni pastlikda ayblash, uni nuqsonini masxara qilib ustidan kulish ma'nolari ham musulmonlarning o'rtasida bo'lmasligi kerak. Qur'oni Karimda masxara qattiq qoralangan, ko'proq payg'ambarlarga qarshi chiqqan kofir qavmlar istihza va masxara qilganligi to'g'risida Qur'oni Karimda oyatlar kelgan. Walaqad ustuhzi'a bi rusulin min qablik fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un deb Alloh taolo aytgan bitta oyatda. Payg'ambarimizga aytyaptiki, Alloh taolo sendan oldin kelgan payg'ambarlarni ham istihzo qilib ustilaridan kulganlar. Lekin o'sha istihzo qilganlarni o'zini masxaralari o'zini boshiga yetgan. Allohga kufr keltirgan, payg'ambarlarni inkor qilgan, dinni oyoq osti qilganlarni Alloh taolo masxarachi, istihzochi deb ta'riflayapti. Shuning uchun bunaqa gaplardan mu'min musulmon odam nihoyatda ehtiyot bo'lishi kerak. Hujrat surasida Alloh taolo ochiq oydin aytib qo'ygan: "La yasxar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum va la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna." Bir demak, erkak qavmlar boshqa bir erkak qavmlarni masxara qilmasin. Shoyatki ular bulardan yaxshidir. Ya'ni masxara qilinayotganlar masxara qilayotganlardan Allohning huzurida yaxshidir. Qayerdan bilasizlar? Shuningdek, ayollar ham boshqa ayollarni masxara qilmasinlar. Shoyatki masxara qilinayotgan ayollar masxara qiluvchilardan yaxshiroqdirlar. Biz ojiz bandalar o'zini o'lchovi bilan birovni past sanab masxara qiladi. Lekin o'sha past sanalayotgan odam Allohning oldida qadri ulug' bo'lishi mumkin. Ayollarda bu narsa ko'p bo'lganligi uchun ayollardan alohida shu yerda nima qilgan? Boshqa oyatlarda umumiy aytib ketilaveradi. Ayollarni alohida zikr qilmaydi. Lekin ayollarda shu masxara, bir-birini ustidan kulish, masxara qilish ko'p bo'lganligidan bu yerda ayollarni ham oyatda alohida aytib qo'yyapti. Ana masxara qilish nihoyatda yomon narsa ekanligini Alloh subhanahu va taolo mana shu yo'l bilan bizga ko'rsatib, bayon qilib beryapti. Bu narsa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlarida ham keng bayon qilingan. Ana mana shu narsalarning hammasidan biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ha, u narsalar demak, mola ya'ni befoyda gap so'z bo'lsin, yoki u narsa botir gap so'zlar bo'lsin. Shuningdek, gapda chuqur ketishni ham bizning shariatimizda juda yomon olingan. Ya'ni bir narsani osha chuqurlab gapirib, haligi qopiyasini keltirib, befoyda odamlarni vaqtini olib, vaysa urish ham, vaysa qilish ham bizning shariatimizda yo'q. Buni ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'z hadislarida man qilganlar, qaytarganlar. Ana shuningdek, demak, so'kish, birovni demak, jig'iga tayadigan qo'pol faqish gaplarni aytish ham harom. Shuningdek, mana aytib o'tdik, mazah qilish, masxara va istehza harom. Bularni hammasidan biz tiyilishimiz kerak. Bularni doimo o'zimizga dushman bir holatlar, tilni ofatlari ekanligini yaxshi tushunib olib, ulardan ehtiyot bo'lib, bularni umuman tilimizga olmasligimiz kerak bo'ladi. Savol: transplantatsiya, ya'ni insonning a'zosini boshqa odamga ko'chirib o'tkazishga sizning munosabatingiz qanday? Savollarda munosabatingiz degan gapni ishlatmanglar. Shariatda hukmi birovni munosabati bo'lmaydi, bilib qo'yinglar. Sizning fikringizni bilmoqchi edik, siz nima deysiz, munosabatingiz qanaqa degan gaplar hammasi bu mutlaqo noto'g'ri gaplar.
birovni munosabati din bo'lmaydi, u munosabat bo'ladi. Xo'p, insonlarni a'zosini biridan ikkinchisiga ko'chirib o'tkazish ma'nosi Islom fiqhi akademiyasida atroflicha o'rganib chiqilgan va bir qancha shartlar bilan ruxsat berilgan. Agar a'zosi ko'chirilayotgan odam tirik bo'lsa, tirik odam bo'lsa, a'zosini birovga berganda o'zi zarar tortmaydigan bo'lsin. Bunda endi hozir nima qoladi? Bunda hozir asosan jigar qolyapti. Bugungi kunni tajribasida jigardan ozgina kesib olib, birovga qo'ysa, o'sha haligi u yerdagi noqislikni to'rg'izib, yaxshi bo'lib ketish imkoni bor ekan. Buyroqni bittasini berish mumkin ekan, unda ham beruvchi odam ancha zarar tortadi. Boshqa qo'lini bera olmaydi, ko'zini bera olmaydi. Imkoni yo'q tirik odamni nimasida. Faqat ayniqsa hozirgi kunda jigardan bir parcha berish ma'nosi bor ekan. Ana shunda berayotgan inson oilaviy, oilalik inson bo'lsa, turmush o'rtog'ini ham roziligi kerak deydi ulamolarimiz. Misol uchun tajribada shu bo'ldi, bir ayol singlisiga jigaridan bir ozini berishga qaror qildi. Beraman dedi. Sinim dedi, men shunga jonim kuyyapti, tuzarib ketsin. Beraman deganda eri yo'q. Sen menga jigari yarimta xotin kerak emas. Men seni to'liq bo'lishimizni, bolalarimizga doim yaxshi qarab yurishingni xohlayman dedi. Ular ulamolarga murojaat qiluvdi, haqiqatan erni haqqi bor bunga deyishdi. Undan keyin o'sha ko'chirib olgandan keyin narigi odam, ya'niki kasal odam ham foyda topishi muhaqqat har tarafdan tasdiqlangan bo'lishi kerak. Ko'proq bir-birini bilmagan holda 3 ta ulamolar, tabiblar guruhi shu gapni tasdiqlashi kerak. Endi ikkinchi ma'no o'liklarni a'zosini olib qo'yish bor. Bunga ham ruxsat bor, agar o'layotgan odam o'zi rozi bo'lsa, yoki uni valiylari, o'ligini egalari rozi bo'lib, bo'pti, mayli desa bo'ladi. Bular hammasi xayri ehson yo'li bilan bo'ladi, sotish yo'li bilan emas. Inson juda ulug' zot hisoblanadi Allohning huzurida. Uni a'zosi sotilsa, demak, xorlangan bo'ladi, to'g'ri kelmaydi. Savol: Tumor taqib olgan imomga iqtido qilish mumkinmi? Tumor nimaga taqib oldingiz deb so'rash kerak. Tumorni nimaga taqib oldingiz deb so'rash kerak. O'zi umuman tumor taqish mumkin emas. Xo'p, ba'zi sahobalar oyatlardan yozilgan bo'lsa, kichkina bolalarga taqsa bo'ladi degan Abdulloh ibn Umar shu ishni qilganlar. Tushunarlimi? Shuning uchun imomdan so'rash kerak. Nimaga tumor taqdingiz deb? Tumor meni himoya qiladi desa, unda albatta unga iqtido qilib bo'lmaydi. Yo'q, bu sizlar tumor deb, sizlar boshqa narsa deb ko'rsatib, mana deb isbotlab bersa, demak, uni yana qabul qilish kerak huzurini. Savol: Zinodan tug'ilgan bola to'g'ri yo'lni topa olmaydi deyishadi. Shu to'g'rimi? Topa olmaydi deb hech kim ayta olmaydi. To'g'ri yo'lni kim topadi, kim topmaydi, Allohning o'zi biladi. Tushunarlimi? Zinodan tug'ilgan bolalar tarbiyasi yaxshi bo'lmaydi degan mulohaza bor. Chunki otasining tayini yo'q. Asosan oilada bolalar tarbiyalanadi. Shu mana shu sababdan tarbiyani yaxshi ko'rmay qolgan bo'lishi mumkin deydi. Kitoblarimizda valadi zina imom bo'lishi makruh deyilgan. Xo'p, nimaga makruh desangiz, bu otasi yo'q o'sgan odobini bilmaydi deydi. Ilmi yo'q bo'ladi deydi. Ha, ilmi bo'lsa-chi? Ilmi bo'lsa bo'laveradi. Ana shu gap. Bizda umuman valadi zina odam emas degan tushuncha kelib qolgan, bu noto'g'ri. To'g'ri, zinodan tug'ilganligi yaxshi emas, sharaf emas, maqtanadigan narsa emas, lekin ayib zina qilganlarda. Bolada nima ayib bor? Agar bola ahli solih bo'lsa, iymon e'tiqodli bo'lsa, taqvodor, ilmli bo'lsa, qayerga boradi? Savol: Islomda sun'iy homiladorlik haqida hukm qanday? Sun'iy homiladorlik 8 xil bo'ladi. Shundan faqat bittasiga ruxsat bor. Ya'niki, xotinni eridan nutfani olib, xotinni o'ziga o'rnatishga ruxsat bor. Faqat boshqasiga ruxsat yo'q. Boshqa odamning nutfasini boshqa xotinga o'rnatsa, sinoni o'rnida bo'ladi.
Bu ikki xil bo'ladi. Nutfani olib bachadonga o'rnatib qo'yish mumkin. Nutfani olib va xotindan tuxumni olib naychada urchitib turib, urchib olgandan keyin o'rnatib qo'yish bor, ikkovga ruxsat. Boshqa oltitasiga ruxsat yo'q. Savol: Men islomga kirganimdan keyin ayolimga agar hijobga kirmasang, qo'yib yuboraman deb shart qo'ydim. Shartimni onamga aytsang, 3 taloq qo'yaman dedim. Ular onamga shikoyat qilganlaridan so'ng 3 taloq qildim. Keyin bir marta taloq tushdi deb nikohlashdi. Biz yashadik, farzandlar ko'rdik. Endi men bildimki, 3 taloqqa yo'l yo'q ekan. Nima qilaylik? Bu odam o'zi bir nechta esi yo'qligini qildi-da. Xo'p, onamga aytsang, 3 taloq qilaman desa, onasiga aytsa hech narsa bo'lmasdi. Turaversa, hech gap yo'q edi. Qilaman debdi, va'da qildi-da, va'dasini ustidan chiqmasdi, turaveradi. Onamga aytsang, 3 taloqsan desa, onasiga aytishman tushib qolar edi. Bu qilaman debdi. Aytdi, qilmasa turibdi, hech narsa. Yana, demak, esi yo'qlik qilib taloq qildi. Xo'p, endi bu masalaga keladigan bo'lsak, mana 3 taloqning 1 taloq deb yarashtirishib qo'ydi, endi nima qilay degan. Kim yarashtirganiga qaraydi. Agar dini idora yarashtirgan bo'lsa, bir navi demak ruxsat bo'ladi. Chunki hukumat tarafiga deydi ulamolar, eng zaif qavlni olsa ham alohida bir holatlarda maslahat uchun bo'ladi deydi. Bo'lmasa, yana ko'rish kerak bu masalani. Umuman bilib qo'yish kerakki, taloq masalasini uchinchi odamlar hal qilmaydi buni. O'zi ishtirok etgan odamlar, guvohlar bilan gaplashish kerak. Telefonda so'rab, internetda so'rab, sizga o'xshab xat yozib berib so'rashimdan ish bo'lmaydi. O'tirib olib, alohida so'raydi, qachon bo'lgan bu narsa, kim guvoh edi, kimlar bor edi, sen nima deding deb hammasidan so'rab, oxiri yana keyin tan olgandan keyin hammasi kerak bo'lsa qasam ichtirib boshqa qilib keyin hukm chiqariladi. Bunaqa gap bilan bo'laverar ekan deb ketaverish bo'lmaydi. Har bir holatni alohida majlisda hal qilish kerak. Yolg'on arabchada kizib deyiladi. Kazaba so'zidan olingan. Bu sidiqni teskarisidir. Lug'atda rostgo'ylikni teskarisi yolg'on deb aytiladi.